Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda aziz obunachilar. 10-aprel sanasidan Nukus mashina bozoridan video qilishni boshlayman. Bundan oldingi videolarda jonli efirda video qilganman. Albatta o'tib ko'rishingizni tavsiya qilaman va Agrobank, Asaka banklarining avtokreditlarini berish bo'yicha qanaqa hujjat va qancha yilga, qancha muddatda foizlargacha ma'lumot berganman. Albatta ko'rib o'ting. Endigi videoni esa boshlaymiz. Uzoq yurtda ko'rib turgan qurchilikdagi yurtdoshlarimizga tanijoni sog' bo'lsin. Sog'-salomat yurtimizga qaytib kelishini tilakdoshimiz. Xo'p, bu Nissan avtomashinamiz 2008 120 million aytilyapti. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Farmang. Xo'p, mashinaning motor holatiga keladigan bo'lsak, motor holatida ajoyib turibdi, hech qanaqa xarajati yo'q mashinada. Kraska toza. 17 talik mexki balans nakardiski. Mashina benzinda yuradi. Ichki holatini ko'rsatib bo'ldik. Xo'p, mashinaning ichki holati Proverk 266 ming. Avtomat. Rumuzda funksiyalar. Nissan. Ajoyib. Oqani ochib yuborasiz mana bir. Oddiy holati. O'tiravering. Ochib yuboringmi? Nissan avtomashinamiz. Benzinda, zapas baloni yo'q ekan mashinada. Buni ham aytib o'tamiz. 120 dan kelishib berishi bo'ladi. Telefon nomer aytib yoramiz. 97lik. 97 dan 355. 355 8603. 8603. Variant faqat naqdga. Ha, naqdga. Faqat naqdga. Savdosini bersin aka. Rahmat, sog' bo'ling. Omon bo'ling. Mana Nissan izlagan yurtdoshlarimizga. Havo juda zo'r bo'lyapti, yomg'ir dahshat. Xo'p, tracker izlagan obunachilarimiz, yurtdoshlarimizga mana 2021 240 million oxirgi taqalgan narxi bo'ladi, deyapti. Mashina kraska toza. Mana 4 ta balona mexki sakadiska, do'stlar. Xo'p, telefon nomeri aytadigan bo'lsak, telefon nomeri mana ko'rsatib o'taman. 93 dan 711 77 88. Xo'p, ichki holatini ko'rsatib o'ramiz. Ichki holatini ham ko'rsatib o'rayoq-a buni. Proverk qancha ekan? 22-23 mingga yaqinlashgan ekan. Avtomat korobka. Benzin? Benzin. Benzinda. Qasha bir mana to'q qilib kuyatdi. Aha, yaxshi, xo'p. Bo'ldi, bo'ldi. Aytib o'tdik mashina haqidagi ma'lumotlarni. Tracker izlaganlar savdosini qilaveramiz mana. Xo'p, mana qora jentr izlaganlarga, mana do'stlar, 145 million aytilyapti, 2022-niki. Balonlar mana 15 talik holati, 3000 proverk deyapti. Ichki holatini ham bir ko'rsatib o'tib ketaylik. Mexanika hali benzinda. Nabrat? Hali benzinda. 145 million aytildi. 145 dan kelishimli bormi buni? Kelishimi bor, telefon nomeri ayting. 91 dan 300 ning o'zi 85 80. Variantlar? Faqat naqd. Avtokredit naqdga. Shu labani ham so'rab ko'ramiz qani. Assalomu alaykum aka. Qancha aytamiz mashinani? 92. Yaxshimisiz? Yil necha ekan? 22. 2022-niki 92 million.
737 kilometr qoraverdi. Variant qanday bo'ladi? Naq avtokreditga. Metan qo'yganmizmi-kan? Yo'q, benzin. Hali benzinda ekan mashina. Telefon nomeri ayting. 93 dan 361 62 98. Savdasini bersin. Mana labazdagilarga. Xo'p, mana aziz obunachilar, dagovorga Nexus 8 laganlar bo'lsa, 2010 15 birinchi beramiz, 65 qarz qoladi ekan, 4 ta bola miyaqki. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, motor holatini xarajat yo'q motorda. Moy yemadi ekan. Dagovorga bor mashina. 2010. Ichki holatini ko'rsatib o'yaylikmi? Ha. Videonun var, polik var. Pravi kaça deyimiz? 258. 258. Yaparalik. Metan var ha? Telefon numara etin? 97. 97'den? 356-3031. 356-3031. Telefon kloramız. Metan var maşin ana. Kreske toza. Xo'p, Damas izlagan obunachilarimiz, yurtdoshlarimizga 2020 85 million aytilyapti. Kraska toza. Qancha pravek? 57. 52 ming pravek. 52 ming. Xo'p, 4 ta bola mana. Miyaqki. Metan qo'yganmizmi? Metan bor. Xo'p. Binoning bor, pollik bor, jihol bor. 52158 ekan pravek. Mashina dehqon bo'lib mashina bitta xaza ekan. Variant qanday bo'ladi? Qani egasi? Variant. Ha, faqat naqdga ekan. Telefon nomer aytamiz. 99. 99dan 172. 172. 1275. 1275. Shu nomerga telefon qilamiz, agar bilan bog'lanamiz.